mana suv? Nar tomon qishloq mana to'lli suv qishloq mana. Mana mollar oqib yuribdi. Birinchi may kuni erta tongda Sirdaryodagi Sardoba suv omboridan suv toshib ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bu xabarlarni qisqa vaqt ichida tasdiqlab, hududdagi aholi xavfsiz joylarga ko'chirila boshlanganini ma'lum qildi. Voqea joyiga avvaliga bosh vazir Abdulla Aripov, so'ng prezident Shavkat Mirziyoyevning shaxsan o'zi yetib borgani xabar qilindi. Toshqin tasvirlangan videolar zum o'tmay ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqala boshladi. Ushbu videolarda toshqinning ko'lami anchayin katta ekani, odamlarning uylari va ekin maydonlarini suv bosib ketganini ko'rish mumkin. Mana suv chiqib ketayotgan joy. Tinch. Videolarda mahalliy aholi imkon qadar xavfsiz yerga yetib olishga harakat qilayotgani aytiladi. Suv omboridan 20 chaqirim narida yashovchi sirdaryoliklardan biri BBC'ga bu hudud odamlari ham suv kelishidan qo'rquvda ekani haqida so'zlab berdi. Kim nimaga ilinsa ketyapti mana. Mana. Hammasi qochgan, ko'chgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi zarar ko'rgan Mirzobod va Sardoba tumanidagi ko'plab aholi maskanlari yashovchilari vaqtinchalik qo'shni tumanlar va Jizzax viloyati hududiga ko'chirilayotganini ma'lum qilgan. Vazirlik vakilining BBC'ga bildirishicha, suv omboridan nima uchun suv toshib ketgani sabablari hozircha qorong'u. Asosiy e'tibor odamlar hayotini saqlab qolishga qaratilgan. Ayni vaqt aholini evakuatsiya qilish ishlari amalga oshirilyapti. Damba to'g'onda suv chiqishi hozirgi paytda endi kamaydi. To'g'ondan suv chiqishi hozirgi paytda kamaydi. Endi u yerga borib hali o'rganish jarayoni bo'lish kerak. Hozir asosiy e'tibor aholi evakuatsiyasiga qaratilyapti. Sabablarni aniqlash to'g'risi vakolatli hozir u obyektni o'zini nimasiga. Yana huquqni muhofaza qilish organlari ishni boshlashgan. Surishtiruv ishlari boshlangan. Mana shu evakuatsiya bo'yicha yuribman. O'zim xalq ta'limida ishlayman. Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani, Baxt shahriga ham aholi ko'chib keldi. Boshqa tumanlardan iltimos qilib qolardim. Agar qo'linglardan kelsa, savob yo'lida. Ikkita dona bo'lsa ham oilani yoki bir dona bo'lsa ham 3 kishini bo'lsa ham uyga olib kirishga qurbi yetadiganlar bo'lsa mana shunaqa vaziyatda birodarlarimizga yordam berishlaringizni iltimos qilib qolardim. Akalar Bardirboy kelyapti akalar. Ey bu. Yehe. Daryo kelyapti borga. Sirdaryo viloyati hokimligi esa toshqindan kelgan zarar ko'lami, qurbonlar bor yo'qligi ayni vaqtda o'rganilayotganini aytmoqda. Mahalliy matbuot 2010-yilda o'sha vaqtlar bosh vazir bo'lgan Shavkat Mirziyoyevning shaxsiy tashabbusi bilan Janubiy Mirzacho'l kanalining markaziy tarmog'i oqib o'tadigan hududda suv ombori barpo etish boshlangani va Sardoba nomi berilgan gidroinshoot 2017-yilda qurib bitkazilishini xabar qilgan edi. Rasmiy xabarlarda bu suv omborida qariyb 1 milliard kub metr suv to'planishi aytiladi. 2017-yilda prezident Mirziyoyev davlat telekanallari tomonidan asl qurilishi deya tasvirlangan bu suv omborida katerda sayr qilgan edi.